bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. ۲۰۲۲-yilda taqdir o'zgaradigan 4 burch vakillari. 2022-yilda taxtga o'tiradigan yulbars muchali hissiyotli, impulsiv va baquvvat. U mehnatkashlarga oliy janob va saxiydir va burch doirasining 4 belgisi hayotini o'zgartirishi mumkin. Mashhur munajjimlar ularning hayotini keskin o'zgartirishlari mumkin bo'lgan 4 belgining istiqbollarini baholadi. Arslon burji. Yulbars yilning boshlanishi shaxsiy o'sish nuqtai nazaridan o'zgarishlarni keltirib chiqaradi. Bu shuni anglatadiki, Arslon burji hayotdagi asosiy narsa ular uchun ekanligini his qiladilar va shu yo'nalishda rivojlanadi. Ular tartibni tanlash, shubha va muammolardan xalos bo'ladigan o'zgarishlar haqida qaror qabul qilishadi. Tarozi burji. Tarozilar uchun yulbars yili samarali bo'ladi. To'siqlar pastroq bo'lib ko'rinadi. Tarozi o'zidan o'tib ketadi. Taqdir ularga yangi cho'qqilarni zabt etishga yaxshi imkoniyatlar beradi. Tarozi qattiq mehnat qiladi va mukofotga loyiq bo'ladi. Qiyin ish tugaydi va tarozilar osonlik bilan rivojlanishda davom etadi. Chayon burji. Chayon burji uchun yulbars yili o'zgarishlar yili bo'ladi. Ularni to'siqlar kutmoqda, lekin ularni yengib o'tishga qodir. O'zgarish noqulaylik tug'diradi, lekin chayon burji o'tmishdan afslanishi bunga loyiq emasligini tushunadi. Ularning aql-idroki vaziyatni nazorat qilishda yordam beradi va ular bundan foyda olishadi. Qovg'a burji. Qovg'a burji yulbars yildagi o'zgarishlar yaxshi tomonga bo'ladi. Ular taqdirning qiyinchiliklaridan qo'rqmaydilar. Ular har qanday o'zgarishlarga qiziqishadi. O'z oldiga ichki va tashqi dunyo o'rtasidagi uyg'unlikka erishish vazifasini qo'yib, ular buni yengishadi. Bundan tashqari, ular ko'plab muvaffaqiyatli holatlarga ega bo'ladilar. Shu bilan bugungi videomiz tugadi.